Hammaga salom, meni tasodifiy tomoshabinchilarim. Bugun sizlar bilan Dima. Bugun videomiz nomida ko'rinib turgandek, sizlar bilan Lucky Block o'ynaymiz. Albatta bu kartani Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimni esa описаниеda qoldiraman. Videomiz boshlanmasdan oldin sizlardan so'rab qoladigan narsam obuna va like tugmasini bosishni esdan chiqarmang. Agar obuna va like tugmasini bosgan bo'lsangiz, unda biz videomizni boshladik. Xo'p, mana videoni ham boshlab oldik. Xo'p, bu yerda bizga 4 xil rang beradi. 4 xil rangdan bitta rang tanlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, men bu yerdan yashilni tanladim. Xo'p, endi birinchi Lucky Blockni buzsak, va ana yo'l yo'q bo'ldi endi. Mayli. Ikkinchisini buzamiz. Ikkinchisida nima edi bu shunda? O, temir bor ekan. Mayli, bizga hozir kerak emas bu. Shunda bu yerda nima qilish kerakligini xuyi tushunmadim, lekin mayli. Bilganlar bo'lsa kommentga yozib qoldirsak, keyingi videolarda ko'rsataman nima qilish kerakligini shunda. O, ana sal yurganimda sal yurmasam ham yurar ekanman-ku. Mayli, ikkinchisi, uchinchisini, to'rtinchisini. Bo'lmabdi, normal narsa chiqmayapti. Hop, keyingisini buzamiz. O, ana. Shuni o'ziga qaytarsa bo'lar edi, O, ana. Bo'ldi. Topdim men. Hoppa. Qani? Qani? Hoppa, mayli. Ye, ye. Ha, bo'ldi. Ha, oxirgacha o'lib qolmasam atak davom etaman. Bunda yo Bala. Bo'lmabdi. Keyingi nima edi, keyingi o'ynayotganlar bo'lsa, yashil kart, yashil yo'lni tanlab o'tirmanglar-da, bu yerda ana bo'lmasin. Men bir marta xato qildim, endi keyingi videomda yashilni tanlamayman. Bunisini buzamiz. Bu yerda ham shu, bu yerda faqat bitta chiqdi. Mayli, keyingisi. Vo. Mana shuni videolarda ko'rganman, lekin borku. Ha, portlasa normal portlar edi, yo'q, adashmasam. Qani? Hop. Normal portlar ekan. Xo'p, mayli. Aytdim, boyagi gapim. Bir marta yashil tanladim, ikkinchi yashil tanlamayman. Bularni ham buzgan bo'lar edim, atak bo'lmaydi-da, bu men o'zim yo'limga to'g'ri kelmaydi, shuning uchun buzmasdan ketaveraman. Xo'p, bunda 4 chiqdi. Kerak emas. Bu yerda endi parkur bo'lib ketyapti endi bu yerda. Atak keyingi videomda parkur haqida video chiqaraman. Atak parkurda o'ynayman degan odamlar bo'lsa, server ochib serverda o'ynaymiz. Hop, bu yerga nima deb yozilgan? B U N M M M shunaqa ekan. Ingliz tilini biladigan bo'lsalar ham kommentariyada tarjimasini qoldirib ketamiz, ha. Men buni tushunmadim. Vo! Ana. Bo'lmabdi. Yashil rang tanlamayman endi ikkinchi. Uni bir normal narsa chiqmayapti. Bu yerda nima chiqdi endi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ko'rinmas bir oyna ekan. Mayli, ketdik endi. Keyingisi. Bu yerda ham shu narsa, quduq. Uncha tushunmadim shu narsani. Bunisi, bunisini bilaman, lekin bunisini bilaman. Ha. Masalan, do'stlaringiz bilan o'ynayotgan bo'lsanglar, bu yerga faqat o'zingizlarning narsanglar ko'rsatadi-da. Boshqa narsani ko'rsatmaydi. Unga boshqa narsa ko'rinadi-chi, sizga boshqa narsa ko'rinadi. Bo'ldi. Tushuntirishni ham to'plaganman, bilaman. Xo'p, keyingisi. Yana o'sha narsa. Hoppa, bittada. Xo'p, endi keyingisi. Bu yerda u ana kerakli narsa chiqayotgan chiqaryapti. Hop, kelamiz. Hop. Bu yerda bu safar bo'lmadi. Bu safar oson. Voy bala. Voh bala. Mayli. Atak parkurda o'ynab qo'yadiganim bor-ku. Normal narsa chiqmadi. Aman. Bilaman, yashilda edim-ku. Hop, bu yerda. Bu yerda normal narsa chiqmayapti. Suv. Xo'sh, bu yerda nima chiqar ekan? Yo'q, bu narsani otib ko'ramiz. Biluvdim-da, mana shunaqa narsa chiquvini bor-ku. Hop, bu yerda daraxtning ovozi chiqyapti. Nima bo'ladi? Daraxtdan bir ovoz chiqdi. Eshitgan bo'lsanglar. Hop, bunda ham boya ham tushdim. Hop, bu da oxirgacha o'ldirmas ekan, atak chidasa bo'ladi. Yana narsa, mana shu narsa. Bo'lmabdi. Hop, bu yerda yo'q, nima normal narsa bermayapti bitta. Adashib normal narsa berib qo'ydi. O, ana. Mana shu narsa ustimga tushsa o'lar ekanman-da bir. Hop, keyingisini normal bo'ladi. Chidasa bo'ladi. Va! Voy bilan. Yo'q, men adashdim, men parkurchi emas ekanman. Hop, qayerdan davom etaman? Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Boya ko'kka o't qopman-da men o'sha. Shunda faqat o'zini liniyasidan ketish kerak ekan. Mana shu yerdan sakrayman. Mana shu yerdan turib nari yoqqacha. Oppa, mana shunaqa qilsam bo'lardi-ku boya. Aytyapman-ku, o'zi men parkurchiman. Deb yana aytaman-da. Sal tomoq ketgan endi, mayli. Tak. O. O, mana, mana, mana normal narsa chiqsa bo'lar ekan-ku. Hop, bu narsalarni olamiz. Ana. Ye. Onasini yemsan. Mana shu pisillashidan o'zi bilyapman-da, bak nima bo'lishini. Oy, bu narsaga kelishmadik-ku biz. Men buni yana oxirigacha yetkaza olmayman-da, yana bu like blokni. O, oh, bilan. Bu hozir nima qilib bera oladi? Mana shu nima qilib bera oladi hozir bu yerga? Mayli. Mayli, davay, davay. Yo'q, voy. Men adashdim. Men bundan bemalol o'tib ketaman deb o'yladim. Bo'lmadi. Ye. Endi xatga kelib qoldim men. Ye. Xo'p, hozircha pauza qilib turaman, mashqdan chiqqanimcha. Mana, xo'p, nima edi? Boyagi joydan chiqa olmadim. Boshqatdan karta ochib, mana shu joygacha yetib keldim. Xo'p, endi nima edi? Nima ham derdik? Nima edi bu? Shunda. Oppa! Yana shunaqa narsa bo'lib qoldi-ku. Men boya butdan chiqishning yo'lini sal bilgandek bo'ldim. Hozir. O, mana. Chiqdik. Xo'p, bu yerda men sizlarga aytgandek, men juda ham zo'r parkurchiman. Hatto keyingi videomda parkur video olaman. Men yashilga ketayotgandim, bu yoqqa ketish, bu yoqqa ketishim kerak ekan-ku. Xo'p, mana bu yerda mayli, bu yerda normal narsa chiqdi deyolmayman-u. Voy, mana shu narsa yomon narsada chiqdi. O, o. Hoppa. Qani, qani, va ana bo'ldi. Tushib ketdi. Hop. Keyingisi. Hop, ana. Na, mayli, olmachalik bo'lmaydi-ku. Atak va yana mana shu narsa chiqdi. Va, hozir portlaydi-da bu shunda. Ungacha qochib qolaman. Ye. Ya, bu narsa bor edi-ku aytgancha. Hoppa, come on. Hop. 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 Hop, ay, mani o'rnimga buzib yubordi. Yo, короче, bu o'yinimiz bo'lmadi. Men o'yinni tugatib qolaman. Hop. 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 Bo'ldi. Va! Xo'p, mana yutishimizga ham ozgina qolganda o'sha uch boshli Ender o'ldirib qo'ydi. Aniq nomini bilmadim-ku, lekin 3 ta boshi bor edi va Endermanga o'xshagani uchun men uch boshli Ender deyapman. Shuning uchun aniqini bilmadim. Mayli, keyingi videomizda oxirigacha borishga harakat qilaman. Agar qatnashmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsanglar, men o'zim aloqaga chiqaman. Va keyingi videomda birgalikda o'ynab oxirigacha boramiz. Agar videom sizlarga yoqqan bo'lsa, komment, mayli, kerak emas komment. O'sha o'ynamoqchiman degan so'zlar bo'lsa bo'ldi. Kommentcha shart emas. Eng muhimi shu like va obuna bo'lsa bo'ldi. Men sizlardan xursand bo'lib qolgan bo'lar edim, like va obuna bosib qo'ysanglar.